بسم الله الرحمن الرحيم الدرس الثاني ikinci ders. درس الثاني deb o'qimaymiz. Alifni tepasiga ani qo'yib ad ulimiz. Ad-dars segutamiz. Ad-dars thani. Thani de sani asan cho'zamiz. Thani 2 degani ad-darsu dars. Ad-dars thani shunda ikkinchi dars bo'ladi. Al-muannasu jins kirota. Biz birinci dersi aytib o'tdik. Arab tilida jins ikkiga bo'linadi. Erkak, ayol. To'g'rimi? Xo'p, erkakni arab tilida muzakkar deyiladi, ayolga tegishli so'zlarni muannas deyiladi. Birinchi darsda muzakkarni o'tdik, ikkinchi darsda mana endi muannasni o'tamiz. Al mufrodatu da dani cho'zamiz va alifni tepasiga a olib kelamiz. Boshidagi bor al al qilib o'qiymiz. Al mufrodatu dani asini cho'zamiz. Al mufrodatu alohida so'zlar. Hiya u degani. Yoningizda qiz bola tursa, u demoqchi bo'lsangiz arab tilida hiyani ishlatasiz. Agar o'g'il bola tursa yoningizda, u demoqchi bo'lsangiz, birinchi darsdagi huvani ishlatasiz. Hiya u, hunna ular. O'g'il bolalarga nisbatan ular nima edi? Hum edi. Mana shu birinchi, ikkinchi darsdagi lug'atlarni yaxshilab yodlab olamiz va qaysi bir muzakkarga, qaysi bir muannasga tegishligini ham albatta bilib olamiz. Anti sen qiz bolaga nisbatan anti hamzani tepasida a bor. Anti o'g'il bolaga nisbatan anta bo'ladi. Sen qiz bola bo'lgani uchun anti deymiz. Sen degani. Antunna sizlar. Ana men. Nahnu biz. Nahnu biz. Kabiratun katta. Kabirun katta bu muzakkar. Ana endi oxirgi mana shunday dumalo tini qo'shsak muannasga aylanadi. Eslab qolamiz. Kabiratun katta. Faqat muannasga tegishli. Kabiratun kattalar. Kabiratun qilib r-ni osini cho'zamiz. O'zi a, r-ni tepasini a kelgani uchun o'ga aylangan. Kabiratun kattalar. Sog'iratun kichik. Sog'iratun kichiklar. Tawilatun uzun. Tawilatun uzunlar. Tawilatun da v-ni isini cho'zamiz. Tawilatun uzun degani tawilatun uzunlari lani cho'zamiz. Qasiratun qisqa, qasiratun qisqalar. Xo'p. An-nususu bu matnlar degani. Faqat a-ni aytib o'qiymiz. Nususu emas, an-nususu. Xo'p, kingiz. Hiya kabiratun u katta. O'ng tomonimizda qiz bola turibdi. Biz u kattadir demoqchi bo'lsak, hiya kabiratun ishlatamiz. Chap tarafimizda o'g'il bola tursa, u kattadir demoqchi bo'lsak, huwa kabirun ishlatamiz. Tushuntira oldimi? Xo'p. Hunna kabiratun ular kattalar. Demak, hiya kabiratun u kattadir. Hunna kabiratun ular kattadirlar. Anti sog'iratun sen kichiksan. Anti qiz bola bo'lgani uchun sog'irun demaymiz. Sog'iratun qilib bir xil anti muannas bo'lgani uchun sog'iratun ham muannas keltiramiz. Anti sog'irun bo'lsa xato bo'ladi. Anti sog'iratun qilib mana shunday toy marbuta, oxiri toy marbuta bilan tugagan so'zni olib kelib qo'yamiz. Anti sog'iratun sen kichiksan degan. Antunna sog'iratun sizlar, qiz bolalar, ayollar, sog'iratun kichiksizlar. Ana tawilatun. Ana tawilatun men uzunman. Nahnu tawilatun bizlar uzunmiz. Hiya qasiratun. Hiya qasiratun u qisqa. Hunna qasiratun ular qisqalar. Anti tawilatun sen uzunsan. Antunna antunna da nani ikkilantiramiz, ikkita o'qiymiz. Antunna tawilatun sizlar uzunsizlar. Anti tawilatun sen uzunsan bo'ldi. Xo'p, keyingisi ana kabiratun men kattadirman. Nahnu kabiratun
Nahnu neden kin? An okuyemiz kin? Han okuyemiz. Nahnu kabiratun. Kabiratun da ben isini çözemiz. Kin? Raq çözemiz. Nahnu kabiratun. Bizler kattalarımız. Hop. Quyidagi so'zlarni arab tiliga tarjima qiling, debdilar. Ikkinchi dars nima edi? Ad-darsu sani. Buni albatta yozamiz daftarimizga. U katta. Huwa kabiratun. Bo'ladimi? Yo'q. U katta. Maniq tili bu muannas degan. Bizga muannasini aytgin, deyaptilar. U muannas nima edi? Ayol kishiga nisbatan hiya edi. Huwa u o'g'il bolaga, to'g'rimi? U katta. Hiya kabiratun. U katta bo'ladi. Ular katta. Hunna kabiratun. Hunna kabiratun. Sen kichiksan. Meni muannasga nisbatan. Anti sog'iratun. Anti sog'iratun. Siz kichkinasiz, ya'ni sizlar. Antunna. Antunna sog'iratun. Sizlar kichiksizlar degani. Men kattaman. Ana kabiratun, kabiratun bo'ladi. Agar qiz bola men kattaman deyotgan bo'lsa, ana kabiratunni ishlatadi. O'g'il bola bo'lsa, ana kabirunni ishlatadi. Biz kattamiz. Nahnu kabiratun. U kichkina. Hiya sog'iratun. Hiya sog'iratun bo'ladi. Ular kichkinalar. Hunna sog'iratun. Hunna sog'iratun bo'ladi. Sen kattasan. Anti qilamiz qiz bolaga nisbatan. Anti kabiratun. Siz kattasiz. Antunna kabiratun. Antunna kabiratun bo'ladi. Men kichkinaman. Ana sog'iratun. Biz kichkinamiz. Nahnu sog'iratun bo'ladi. Nahnu sog'iratun. Biz kichkinamiz degani nahnu sog'iratun. Mana darsimiz ham tugabdi. Vallohu a'lamu bis-savob.